Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va YouTube ishqibozlari bizani kuzatib borayotgan aziz obunachilarimiz. Bugun biz mana 2 yillik mana Jabbor Rasulov nohiyasi G'olakandi qishlog'ida joylashgan Samadov Residence qurilish majmuasiga keldik mana. Bu yerda yana bir dona kvartira sotilgan ekan. Sizlar yashov kvartirani yaxshilab obzor qilib berishga harakat qildik va sizlarga plus yana ko'rsatib o'tmoqchimiz. Bundan oldingi videoroligimizda fasad ko'rsatgandik, mana fasad ishlari o'zi bitib qopti. Plus mana karreta bilan besedkani ham bundan oldingi videorolikda ko'rsatib o'tgandik, mana besedkani patologlari bitib, o'zi mana zdaniyani yomberlariga qo'yish uchun svetenliklarni o'zi mana olib kelib tayyor holatga keltirib qo'yishibdi. Xudo xolasa bundan keyingi videoroliklarimizda qo'yilsa buni ham nasib ko'rsatib o'tamiz. Mana ko'ringlar, mana svetenliklarni ko'rishlaringiz mumkin. Plus sizlarga mana Traventini pastida sokil qilishgan ekan, shuni sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Tandir barbekyu zonani yana bir bor ko'rsatib o'tamiz. U yerda ham remontlari qarab bitib qolgan va sotilgan uyni sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Mana fasadni sizlarga yaqin tarafdan ko'rsatib o'tamiz, ko'rishlaringiz mumkin. Mana plus mana pastlarga e'tibor bersalaring, mana sokillar o'zi mana yaxshilab mana bitib qolgan. Endi sizlarga mana sotilgan uyni ko'rsatib o'tamiz. Qani bo'lmasa mana bugungi videoroligimizni boshladik. Ushbu sotilgan kvartiramiz 2-podyezdda joylashgan. Kirib kelishda mana chap qo'ldagi 1-kvartira. Kim agar eslasa, bundan oldingi videoroligimizda mana ushbu kvartira mana sotilgan edi mana. Kim eslasa, mana mana shu kvartira sotilgan deb sizlarga ko'rsatib o'tgandik. Mana bugungi sotuvdagi kvartiramiz esa buni yonginasiga joylashgan kvartira mana. Mana eshiklari har doimgidek mana Branervinni baqvat eshiklardan qo'yib berishgan, salafanlargacha mana hozir. Aytadiku, mashina salafan deydiku, salafanigacha turibdi hozir. Mana kvartiraga keldik mana, sizlarga endi yaxshilab obzorini ko'rsatib berishga harakat qilamiz kvartirani. Qani bo'lmasa mana kvartirani razmeriga keladigan bo'lsak, 107 metr kvadrat kvartiramizni razmeri. Ko'ringlar mana. Katta mana xona. Bu yerda har kim o'zi xohlagan fokusida ishlatsa bo'ladi. Xohlasa zal, kuxinni qilibmi, xohlasa detskiy qilib, xohlasa spani qilib. Kvartiramiz mana, ko'ringlar mana, elektr simlari kvartiraning ichigacha kelgan. Kvartiramiz devorlarini balandligi 4 metrgacha chiqib qoladi. Shpakilovkalarigacha mana sizlarga ko'rinib turibdi bo'lgan. Mana bu xonamizni o'ziga chetiga borib, bu tarafdan yaxshilab sizlarga ko'rsatishga harakat qilamiz. Agarda video roligimizda kamchilik bo'lsa, kommentariyada yozib qo'ysalaring, bundan keyingi video roliklarda takrorlamaslikka harakat qilamiz. Mana bu xonamiz mana balkoni bilan, balkonni ko'ringlar mana. Balkondan sizlarga mana tashqari tarafni ko'rinishi mana, ko'ringlar. Mana bu fasadlarni bir bor ko'rib qo'yinglar mana. Traventin bo'lgan fasad. Har doimgidek mana balkonni oynalari plastik eshiklardan bo'lgan mana. Bu tarafi ham mana ochib bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Agarda biror kimga shunaqangi bir xonalikmi, ikki xonalikmi, uch xonalikmi yoki bo'lmasa birinchi qavatdanmi, ikkinchi qavatdanmi kvartira kerak bo'lsa, telefon nomerlari ekranda bo'ladi. Ushbu nomerlarga telefon qilib, o'zlaring xohlagan kvartiralaringizni so'rab sotib olishlaringiz mumkin. Mana endi ikkinchi xonani ko'ramiz sizlar bilan. Eslatib o'tay mana, hamma devorlari g'ishtdan bo'lgan, ya'ni devorlari polnisi g'ishtdan. Kommentariyada o'qidim, bir ikkita odamlar bu devorlari hammasi beton deyishdi. Mana ko'ringlar, mana hammasi mana pishgan g'ishtdan bo'lgan. Bu mana ikkinchi xona bo'ldi. Ikkinchi xona ham shpakilovka bo'lgan. Mana pastlari mana stiyajkasigacha bo'lgan, stiyajka. Endi sizlar bilan endi 3-chi xonani ko'ramiz mana. Mana bu mana 3-chi xonani ko'rinishi bu tarafdan. Uchinchi xonamizdan stiyajkasi bo'lgan, shpakilovkalari bo'lgan.
divarlarni banaligi hammasi aytib o'tdik, pachta o'zi 4 metrgacha mana. Bu xona esa mana balkoni bilan. Bu balkoni sal birinchi xonaga nisbatan sal kattaroq xonani balkoni. Ha, ko'ringlar mana. Bu tarafdan mana yana tashqari tarafni ko'rinishi. Bu xonamiz ham mana sotilgan variantda bo'ladi. Kvartiralarning soni oz qolmoqda. Agarda xaridorlar bo'lsa, shoshilib qolasizlar. Agar adov bo'lsa, keyin yana qidiruvga tushmasizlar deya umiddamiz. Mana endi indigi navbat mana pet bo'ldi mana sanuzel yonida. Mana dushovoy. Ikkita turba sanuzel ham bor edi mana kanalizatsiyani turbasi tushgan, plus mana suvniga ham tushgan mana. Bu kvartiramizda suv, svet, kanalizatsiya hammasi bor. Suv masalasi bo'yicha o'zlarini alohida skvaji bor, plus 3 ta kata-kata yonqis bor, zapas uchun svetga keladigan bo'lsa alohida transformatori bor. Kanalizatsiya masalasiga keladigan bo'lsa, kanalizatsiya g'ulakandoz sentralni kanalizatsiyaga ulangan mana. Plus mana biz sizlarga aytib o'tganmiz, agar atapli sistemasi bo'yicha ham bundan oldingi videorolikda ko'rsatib o'tganmiz, sizlarga yana ikki xil variantni birlikda qilishadi, o'zlaring xohlaganingizdan bittalarini olib, o'zlaringa ma'qulini olib qo'ya olasizlar buni. Mana ko'ringlar, bu sizlarga bo'ldi mana sotilgan variantdagi kvartira. Yana sotuvda yana bor, telefon qilsalaring o'zlari tushuntirishadi, aytishadi qayta sotuvda yana kvartiralar qolganligini. Mana bundan oldingi videorolikimizda mana tandir barbekyu zonani bitta deb ko'rsatib o'tdik. Mana endi besedkalarini kassetni patologdan bo'ladi aytib o'tgandik. Mana kassetni patologlari o'zi mana qarib bitqazib qo'yishgan. Mana endi tandir barbekyu zonani patolog tarafiga o'tishgan mana ustola mana qurilish holi qizg'in davom etmoqda mana. Kvartira sotmoqchi bo'lmaganlar telefon qilib bemalol sotib olsalaring bo'laveradi. Hamma sharoitlar 100% bo'ladi, xudo xohlasa.